Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz juda muhim va ochig'ini aytish kerakki, ko'pchilikni tashvishga solayotgan, hatto g'azablantirayotgan savolni muhokama qilamiz. Oltin yoshdan keyin odamlarni davolashmayaptimi? Tibbiy xizmatdan mahrum qilishyaptimi? Bu savol afsuski so'nggi paytlarda ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda, oddiy suhbatlarda va hatto shifokor qabullarida quloqqa chalinmoqda. Ba'zilar hatto maxfiy buyruq yoki yashirin ko'rsatma haqida ham gapirishmoqda. Bu mavzu sizni ham qiziqtiradimi? Siz ham bu borada xavotirdamisiz? Unda bu video aynan siz uchun. Chunki undagi har bir ma'lumot sizning va yaqinlaringizning salomatligi uchun beqiyos ahamiyatga ega. Men sizga vaziyatning asl mohiyatini tushuntirib beraman, afsonalarni haqiqatdan ajrataman va eng muhimi, siz nima qilishingiz kerakligi haqida aniq va amaliy tavsiyalar beraman. Shuning uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing va diqqat bilan tinglang. Biz boshladik. Muammoning asl mohiyati. Avvallari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Keling, avvalo esimizga olamiz. Oldinlari tibbiy xizmatga bo'lgan munosabat qanday edi? Ko'pchiligimizda shunday tasavvur shakllangan ediki, davlat tibbiyoti deyarli hamma narsani qoplaydi. Boshlang'ich tibbiy yordam, ya'ni poliklinika va oilaviy shifokor darajasidagi xizmatlar hamma uchun bepul va doimiy ravishda taqdim etilardi. Qishloqlarda qishloq vrachlik punktlari, QVP. Shaharlarda poliklinikalar aholiga yaqin joyda xizmat ko'rsatar edi. Har bir fuqaro o'zining yashash joyi bo'yicha biriktirilgan poliklinikaga murojaat qila olar edi va zarur bo'lsa mutaxassislarga yo'llanma olishi mumkin edi. Bu tizim o'ziga yarasha kamchiliklarga ega bo'lsa-da, aholida menga tibbiy yordam ko'rsatiladi degan ishonch bor edi. Yoshi kattalar uchun esa tibbiy xizmatga erishish biroz osonroqdek tuyulardi. Chunki ularga hurmat va ehtirom bilan qaralardi va ko'pincha ularning murojaatlari birinchi navbatda ko'rib chiqilardi. O'sha paytda oltin yoshdan keyin davolashmayapti degan gapni tasavvur qilish ham qiyin edi. Xo'sh, hozir nima o'zgardi? Nima sababdan bunday mish-mishlar va noroziliklar paydo bo'lmoqda? Gap shundaki, so'nggi yillarda sog'liqni saqlash tizimida juda ko'p islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu islohotlarning asosiy maqsadi tibbiy xizmat sifatini oshirish, samaradorligini ta'minlash va uning hamma uchun ochiqligini saqlab qolish. Ammo har qanday katta o'zgarishlar, ayniqsa aholining turmush tarziga bevosita ta'sir qiladigan sohalarda tushunmovchiliklar va xavotirlarni keltirib chiqarish tabiiy. Eng katta o'zgarishlardan biri tibbiy xizmatlarning optimizatsiyasi, ya'ni mavjud resurslarni yanada oqilona taqsimlashga urinish. Ba'zi joylarda tibbiyot muassasalari birlashtirildi, ba'zi xizmatlar markazlashtirildi. Bu nazariy jihatdan katta shifoxonalarda uskunalar va mutaxassislarning jamlanishiga olib kelishi kerak edi. Ammo amalda bu ba'zi odamlar uchun, ayniqsa qishloq joylarda yashovchilar uchun tibbiy muassasaga borish masofasini uzaytirdi. Ikkinchidan, tibbiyotda texnologiyalar va davolash usullari juda tez rivojlanmoqda. Bu esa tibbiy xizmatlarning narxini keskin oshirmoqda. Eng zamonaviy uskunalar va dori-darmonlar har doim ham davlat budjetidan to'liq qoplanmaydi. Bu esa aholi orasida bepul tibbiyot endi yo'q degan tushunchaning shakllanishiga olib keldi. Uchinchidan, va bu eng asosiysi, sog'liqni saqlash tizimiga yuklama sezilarli darajada oshdi. Aholi soni o'smoqda. Tibbiy bilimlarning oshishi bilan odamlar o'z salomatligiga ko'proq e'tibor bera boshlashdi va shifokorga tez-tez murojaat qilmoqda. Ammo shifokorlar soni, ayniqsa to'r mutaxassislar bo'yicha, har doim ham bu talabga javob bera olmayapti. Mana shu omillar birgalikda aholi orasida, ayniqsa keksa avlod vakillari orasida bizga e'tibor kamaydi. Pul to'lamasang davolashmayapti yoki yoshimiz o'tganligi uchun davolashdan bosh tortishmoqda degan asossiz xavotirlarni keltirib chiqardi. Ayniqsa yoshi kattaroq insonlar o'zlariga qo'shimcha e'tibor talab qilingan holatlarda rad javobini olishganda. Bu vaziyatni yoshiga bog'liq deb tushunishlari mumkin. Aslida esa bu ko'pincha tizimdagi yuklama, resurslarning cheklanganligi yoki byurokratik to'siqlar bilan bog'liq bo'ladi. Ammo qabulxonadagi navbatlar, mutaxassisga yozilishdagi uzoq muddatlar va bu yoshda bu normal degan norin javoblar bu gap so'zlarga asos bo'lib xizmat qiladi. Asosiy qism bin, nimalarni bilishingiz kerak, kim xavotir olishi kerak va kim xavotir olmasa ham bo'ladi. Keling, eng asosiy savolga javob beraylik. Oltin yoshdan keyin davolashmaydimi? Rasmiy ravishda va qonuniy nuqtai nazardan yo'q, bunday emas. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida fuqarolarga yoshiga qarab tibbiy xizmat ko'rsatishni cheklovchi hech qanday qonun
qaror yoki buyruq mavjud emas. Har bir fuqaro yoshidan qat'iy nazar tibbiy yordam olishga haqli. Bu asosiy konstitutsiyaviy huquqlardan biridir. Sog'liqni saqlash vazirligi ham o'zining rasmiy bayonotlarida bu kabi mish-mishlarni rad etib keladi. Demak, maxfiy buyruq yoki yashirin ko'rsatma degan gaplar asosan asosli emas. Ammo nima uchun unda bunday shikoyatlar ko'paymoqda? Keling, muammoning ildiziga chuqurroq kiramiz. Odatda bu shikoyatlarga quyidagi sabablar sabab bo'ladi. 1. Resurslarning cheklanganligi va yuklama. Hamma joyda ham eng zamonaviy uskunalar yoki tor mutaxassislar yetarli emas. Viloyat markazlarida yoki Toshkent shahrida mavjud bo'lgan imkoniyatlar chekka qishloqlarda mavjud bo'lmasligi mumkin. Bu esa odamlarni uzoqroq joylarga borishga yoki navbatda uzoq kutishga majbur qiladi. Masalan, tuman markazidagi poliklinikada kardiolog bitta bo'lsa, uning qabuliga bir necha hafta oldin yozilishga to'g'ri kelishi mumkin. Bu esa shifokorlar e'tibor bermayapti degan noto'g'ri tasavvurni shakllantiradi. 2. Byurokratiya va yo'llanma olish tizimidagi qiyinchiliklar. Bizning tizimimizda avvalo oilaviy shifokorga murojaat qilish, u yerda birlamchi ko'rikdan o'tish va faqat shundan keyingina tor mutaxassisga yo'llanma olish tartibi mavjud. Ba'zan bu jarayon cho'zilib ketadi. Hujjatlar yig'ish kerak bo'ladi. Bu esa ayniqsa yoshi katta insonlar uchun qiyinchilik tug'diradi. Ular har bir qadamni mustaqil bosib o'tishga qiynalishadi. 3. Tibbiy sug'urtaning yo'qligi. Ko'pgina rivojlangan mamlakatlarda majburiy tibbiy sug'urta tizimi mavjud bo'lib, u tibbiy xizmatlar uchun to'lovlarni qoplaydi va fuqarolarga kafolat beradi. Bizda esa bu tizim endigina joriy qilinish arafasida. Hozirda davlat byudjeti hisobidan qoplanadigan xizmatlar doirasi cheklangan va barcha dori-darmonlarni yoki murakkab operatsiyalarni o'z ichiga olmaydi. Bu holatda odamlar ko'pincha o'zlari to'lashga majbur bo'lishadi. Bu esa bepul davolashmayapti degan xulosaga olib keladi. Davolash protokollari va xavf-xatarlarni baholash, ba'zi murakkab operatsiyalar yoki yuqori texnologiyali davolash usullari uchun ma'lum yosh chegaralari yoki aniq ko'rsatmalar mavjud bo'lishi mumkin. Bu yoshdagi bemorning umumiy ahvoli, hamroh kasalliklari va operatsiyaning kutilayotgan natijasi baholanadi. Ba'zida shifokorlar keksa yoshdagi bemorga yuqori xavfli operatsiyani tavsiya etmasliklari mumkin. Bu davolashdan bo'sh tortish emas, balki tibbiy nuqtai nazardan eng maqbul va xavfsiz yechimni topishga urinishdir. Ammo bemor buni o'z yoshiga bog'liq deb tushunishi mumkin. Kim xavotir olishi kerak va kim xavotir olmasa ham bo'ladi. Kim xavotir olishi kerak? Bir poliklinikaga biriktirilmaganlar. Agar siz yashash joyingizdagi oilaviy poliklinikaga rasman ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz yoki shaxsiy oilaviy shifokoringiz bo'lmasa, sizga tibbiy yordam olishda qiyinchiliklar tug'ilishi mumkin. Bunday holatda sizning har bir murojaatingiz birinchi marta ko'rib chiqiladi va tizim sizni o'z bemoringiz deb hisoblamaydi. Ikkinchi, asrsiz kech murojaat qiluvchilar. Agar siz kasallikni boshlab yuborib, faqatgina ahvolingiz og'irlashganda murojaat qilsangiz, davolash jarayoni qiyinlashadi va uzoqroq davom etadi. Ba'zida bu holatda tezkor va murakkab aralashuvlar talab qilinishi mumkin. Bu esa yuqorida aytilgan resurs cheklovlari bilan to'qnash kelishi mumkin. 3. Asrsiz tizimdan bexabarlar. O'z huquqlarini, tibbiy yordam olish tartibini bilmaydigan, yo'llanma olish shifokor qabuliga yozilish, shikoyat qilish tartiblaridan xabardor bo'lmaganlar ko'proq qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. 4. Asrsiz murakkab, noyob kasalliklarga chalinganlar. Agar sizda juda noyob, murakkab va qimmat davolash usullarini talab qiladigan kasallik bo'lsa, davlat tizimi har doim ham barcha xarajatlarni qoplay olmasligi mumkin. Bunday holatlarda ko'pincha xayriya jamg'armalar yoki shaxsiy mablag'lar jalb qilinishi talab etiladi. Asrsiz kim xavotir olmasa ham bo'ladi. Muntazam ravishda tibbiy ko'rikdan o'tuvchilar. Agar siz har yili o'z oilaviy shifokoringiz ko'rigidan o'tib, profilaktik choralar ko'rsangiz, ko'pchilik kasalliklarni boshlang'ich bosqichda aniqlash va ularning oldini olish imkoniyati yuqori bo'ladi. 2. Asrsiz o'z oilaviy shifokori bilan aloqani saqlaydiganlar. O'z shifokoringiz bilan doimiy muloqotda bo'lish, uning tavsiyalariga amal qilish, kasallik paydo bo'lishi bilanoq murojaat qilish sizga tez va samarali yordam olish imkoniyatini beradi. 3. Asrsiz huquqlardan xabardor va tirishqoq fuqarolar. Agar siz o'z huquqlaringizni bilsangiz, kerak bo'lsa muloyimlik bilan turib olsangiz, qaysi idoraga murojaat qilishni bilsangiz, ko'pchilik muammolarni hal qilishingiz mumkin. Real hayotiy misollar, sonlar va vaziyatlar bilan. Keling, yuqoridagi gaplarimizni
Aniq misollar bilan tushuntiraylik. Shu misollik qishloqdagi Hoji Ota 7 yosh va tuman poliklinikasi. Hoji Ota Toshkent viloyatining chekka qishloqlaridan birida yashaydi. Uning so'nggi 6 oy davomida belida kuchli og'riqlar paydo bo'ldi. Avvallari bunday og'riqlarni mahalliy tabiblar yoki qishloq vrachlik punkti hamshirasi tavsiyasi bilan oddiy og'riq qoldiruvchi dorilar bilan bartaraf etardi. Lekin bu safar dorilar yordam bermadi. Hoji Ota yaqin oradagi tuman poliklinikasiga bordi. Poliklinikaga yetib borish uchun u 15 kilometr masofani bosib o'tishi kerak edi. Ro'yxatxonada unga avval oilaviy shifokor qabuliga kiring. U tekshirib, agar zarur bo'lsa, nevropatologga yo'llanma beradi deyishdi. Oilaviy shifokorga navbat 1,5 soat ekan. Shifokor Hoji Otaning shikoyatlarini eshitdi. 1-2 ta standart tekshiruvlarni yozib berdi. Qon siydik tahlili. Keyin bu yoshda bel og'rig'i normal holat, osteoxondrozdir. Shunday dorilarni ichib yuring deb umumiy tavsiyalar berdi. Hoji Ota nevropatologga yo'llanma so'raganida shifokor hozircha shunga qarang, agar yordam bermasa keyin kelarsiz deb javob berdi. Nevropatologga esa navbat 1 oydan keyinga edi. Hoji Ota uyga qaytdi, dorilarni ichdi, lekin ahvoli yaxshilanmadi. 1 oydan keyin nevropatologga borganida uning ahvoli yomonlashgan. Og'riqlar oyoqlariga ham o'tib, yurishga qiynalardi. Nevropatolog unga rentgen va MRT qilishni buyurdi. Lekin MRT tuman poliklinikasida yo'q edi, faqat viloyat markazida xususiy klinikada bor edi. Hoji Ota nabrasi bilan viloyatga borib, xususiy klinikada 800 ming so'm evaziga MRT qildirdi. Ma'lum bo'lishicha, uning umurtqa pog'onasida girja bor ekan. Bu esa og'ir holat bo'lib, operatsiya talab qilishi mumkin edi. Sabablar: bu yerda Hoji Otaning yoshiga qarab davolashdan rasman bosh tortish yo'q. Lekin muammolar quyidagicha: tuman poliklinikasida mutaxassis yetishmasligi, faqat bitta nevropatolog, diagnostik uskunalarning yo'qligi, MRT. Oilaviy shifokorning dastlabki bosqichda to'liq tekshirmasdan umumiy tavsiya berishi va eng muhimi byurokratik jarayonlar va navbatlar tufayli davolanishning cho'zilishi. Natijada Hoji Ota salomatligidan, vaqtidan va moddiy mablag'idan yo'qotdi. Asrish misol 2 shahardagi Dilfuza opa 65 yosh va yurak xuruji. Toshkent shahrida yashovchi Dilfuza opaning uzoq yillardan beri yuragi xasta. U oilaviy poliklinikasida muntazam hisobda turadi. Har yili EKG va boshqa tekshiruvlardan o'tadi. O'tgan yili uning yurak faoliyatida sezilarli yomonlashish kuzatildi. Shifokor kardiologga yo'llanma berdi. Kardiologga navbat yozilish uchun 3 hafta kutishga to'g'ri keldi. Bu orada Dilfuza opaning ahvoli birdan yomonlashdi. Ko'krak qafasida kuchli og'riq paydo bo'ldi. Uning farzandlari tez yordam chaqirishdi. Tez yordam brigadasi tezda yetib keldi. Dilfuza opani yaqin atrofdagi davlat shifoxonasiga olib borishdi. Shifoxonada EKG qilishdi, qon tahlillari olishdi. Navbatchi shifokor Dilfuza opaning ahvoli og'ir ekanligini aytdi. Lekin kardiologiya bo'limida bo'sh joy yo'qligi sababli uni darhol yotqiza olmasliklarini ma'lum qildi. Ular Dilfuza opaga vaqtinchalik dori-darmon berib, ertaga kelishni yoki xususiy klinikaga murojaat qilishni maslahat berishdi. Farzandlari uni xususiy kardiologiya markaziga olib borishga majbur bo'lishdi va katta pul evaziga davolatishdi. Sabablar: bu yerda ham yoshga bog'liq rad etish yo'q. Lekin davlat shifoxonasidagi o'rinlarning cheklanganligi, odatda xarajatlar budjetdan qoplanadigan joylarda doim yuklama yuqori bo'ladi va mutaxassislarga bo'lgan talabning yuqoriligi sababli kelib chiqqan muammo. Bunday holatlar davlat tibbiyoti samarasiz degan tushunchaga olib keladi va ayniqsa keksa yoshdagilar bizni davolamayapti degan xulosa chiqarishadi. Misol 3. Fozil aka, olutdagi yosh va murakkab operatsiya kvotasi. Astrish Fozil aka uzoq yillar og'ir jismoniy mehnat qilgan, yoshdan beri belida muammolari bor edi. Endi esa uning tizza bo'g'imi butunlay yaroqsiz holga kelgan va uni almashtirish, endoprotezlash zarur edi. Bu juda qimmat va murakkab operatsiya. Fozil aka davlat klinikalaridan biriga murojaat qildi. Shifokor uni tekshirib operatsiya zarurligini tasdiqladi. Lekin Fozil aka yoshi 68 da bo'lganligi va yuragida kichik muammolar borligi sababli unga operatsiya uchun kvota olish qiyin bo'lishini tushuntirdi. Shifokorning aytishicha, davlat tomonidan ajratiladigan kvotalar soni cheklangan va kvotalar birinchi navbatda ish qobiliyatini tiklashi kerak bo'lgan nisbatan yoshroq va og'irroq holatdagi bemorlarga beriladi. Keksa bemorlarga nisbatan kvota berishda ko'proq tekshiruvlar o'tkaziladi. Xavf-xatar yuqoriligi baholanadi. Fozil akaga sizning yoshingizda bunday operatsiyalar xavfli, shuningdek davlat kvotalari cheklangan, boshqa usullarni sinab ko'ring yoki puliga qiling deb
maslahat berishdi. Fozil aka buni menga yoshim o'tganligi uchun operatsiya qilishmayapti deb tushundi. Sabablar bu yerda tibbiy protokollar, davlat kvotalari tizimining cheklanganligi va bemorning umumiy ahvoli, yoshi va qo'shimcha kasalliklari operatsiyaning xavfliligini oshirgani uchun shifokor tavsiyaning shunday bo'lishiga olib kelgan. Bu aslida xavfni baholash va resurs taqsimoti bilan bog'liq to'g'ridan to'g'ri yoshga qarab diskriminatsiya emas. Lekin bemor uchun bu vaziyatni tushunish va qabul qilish juda qiyin. Bu misollar shuni ko'rsatadiki, shikoyatlar mavjud. Lekin ularning ildizi ko'pincha tizimdagi muammolar, resurs cheklovlari va tushunmovchiliklar bilan bog'liq emas, balki qandaydir yashirin yoshga qarab davolashni rad etish buyrug'i bilan. Asosiy qism 2 qoidalardagi istisnolar. Nozik jihatlar va sezilmas tafovutlar. Yuqorida aytilganlardan kelib chiqib, olitin yoshdan keyin davolashmayapti degan gapning ildizi ko'pincha noto'g'ri talqinda ekanligini tushundik. Ammo ayrim nozik jihatlar va istisnolar mavjudki, ularni bilish vaziyatni to'liq tushunishga yordam beradi. 1. Asarlik shoshilinch tibbiy yordam har doim ta'minlanadi. Bu eng muhim nuqta. Hech kimga yoshidan, jinsidan, ijtimoiy mavqeidan yoki millatidan qat'i nazar shoshilinch tibbiy yordamdan voz kechishga haqli emas. Yurak xuruji, insult, jarohatlar, yuqori harorat va boshqa hayotga xavf tug'diradigan holatlarda tez yordam xizmati darhol yetib keladi va bemorga birinchi yordam ko'rsatiladi. Zarur bo'lsa, kasalxonaga yotqiziladi. Bu qoida hech qachon o'zgarmaydi va bu borada hech qanday maxfiy buyruq bo'lishi mumkin emas. Shoshilinch holatlarda shifokor yoshga qarab emas, balki bemorning ahvoliga qarab harakat qiladi. 2. Shu keksa yoshdagi fuqarolar uchun maxsus dasturlar davlat keksa yoshdagi fuqarolarga e'tibor qaratishga harakat qiladi. Ko'plab joylarda keksalar haftaligi, nuroniylar kuni kabi tadbirlar o'tkaziladi. Bepul tibbiy ko'riklar tashkil etiladi. Ba'zi kasalliklar, masalan, glaukoma, katarakta yoki qon bosimini tekshirish bo'yicha maxsus dasturlar mavjud. Masalan, nuroniylar uchun sog'lom turmush tarzi kabi dasturlar doirasida bepul konsultatsiyalar va diagnostika xizmatlari taklif etilishi mumkin. Bu kabi dasturlar aksincha keksa yoshdagi aholining salomatligini saqlashga qaratilgan. Ammo bu dasturlar haqida barcha fuqarolar ham yetarli ma'lumotga ega emas. 30. Majburiy tibbiy sug'urta joriy etilishi. Kelajak istiqbollari O'zbekistonda majburiy tibbiy sug'urta tizimini joriy etish bo'yicha harakatlar olib borilmoqda. Agar bu tizim to'liq ishga tushsa, u tibbiy xizmatlarga erishishda tenglikni ta'minlashi, to'lovlarni qoplash bo'yicha shaffoflikni oshirishi va pul to'lamasang davolashmaydi degan tushunchani bartaraf etishi mumkin. Sug'urta tizimi doirasida har bir fuqaro yoshdan qat'iy nazar ma'lum bir xizmatlar paketiga kafolatlangan ega bo'ladi. Bu ayniqsa keksa yoshdagilar uchun juda muhim bo'ladi. Chunki ular ko'pincha surunkali kasalliklarga moyil bo'lishadi va doimiy tibbiy nazoratga muhtoj bo'lishadi. Albatta, bu tizimning joriy etilishi ham o'ziga yarasha dastlabki qiyinchiliklarga ega bo'lishi mumkin. Lekin u uzoq muddatda ijobiy natija berishi kutilmoqda. Dard astash davlat va xususiy tibbiyot o'rtasidagi farq. Bu eng ko'p tushunmovchiliklarni keltirib chiqaradigan jihatlardan biri. Davlat tibbiyoti ko'pincha bepul yoki imtiyozli asosda xizmat ko'rsatadi, ammo uning resurslari, mutaxassislar, jihozlar, o'rinlar cheklangan bo'lishi mumkin. Natijada navbatlar paydo bo'ladi. Ba'zi xizmatlar uchun esa to'lov talab etilishi mumkin. Masalan, ayrim tahlillar, dorilar yoki tanlov bo'yicha shifokor xizmati. Xususiy klinikalar esa tezkorlik, shaxsiy yondashuv va ko'pincha zamonaviy texnologiyalarni taklif qiladi. Lekin ular to'liq pullik asosida ishlaydi. Agar keksa yoshdagi fuqaro davlat klinikasida kutishga majbur bo'lib, natija topa olmaganda u xususiy klinikaga murojaat qilishi va pullik xizmat olsa, bu uning ongida davlat tibbiyoti yoshlarga qaramayapti degan noto'g'ri xulosani shakllantirishi mumkin. Aslida esa bu tizimlarning o'ziga xos xususiyatlari. 5. Tibbiy ko'rsatmalar va xavflar. Yuqorida aytib o'tganimizdek, ba'zi murakkab tibbiy muolajalar, masalan, transplantatsiyalar, katta jarrohlik amaliyotlari yoki agressiv kimyoterapiya kabi davolash usullari bemorning yoshi va umumiy salomatligi hisobga olingan holda amalga oshiriladi. 7. Taqdimi yoshdagi odamning organizmi o'tib keltim yoshli odamnikidan ancha zaif bo'ladi. Qarish bilan bog'liq ko'plab kasalliklar, yurak-qon tomir kasalliklari, diabet, buyrak yetishmovchiligi va boshqalar bunday operatsiyalar xavfini keskin oshiradi. Ba'zida shifokorlar bemorning hayotini xavf ostiga qo'ymaslik uchun
yoki muolajaning muvaffaqiyat ehtimoli juda past bo'lganligi sababli operatsiyadan voz kechishlari mumkin. Bu davolamayapti degani emas, balki tibbiy etika va bemorning manfaatlari nuqtai nazaridan qilingan o'ngli qaror hisoblanadi. Bu holatda shifokorlar bemorga muqobil kamroq invaziv davolash usullarini taklif qilishlari yoki simptomatik davolashni tavsiya etishlari kerak. Bemor bu vaziyatni o'z yoshiga nisbatan adolatsizlik deb tushunishi mumkin, ammo bu tibbiy amaliyotning bir qismidir. Xulosa qilib aytganda, 6 yoshdan keyin davolashdan bosh tortish degan tushuncha rasman mavjud emas. Lekin amalda tizimdagi cheklovlar, resurslarning yetishmasligi, byurokratik to'siqlar va ba'zi tibbiy ko'rsatmalar keksa yoshdagi fuqarolarning tibbiy xizmatlardan samarali foydalanishini qiyinlashtirishi mumkin. Aynan shu holatlar maxfiy buyruq yoki yoshga qarab davolamayapti degan asossiz mish-mishlarning paydo bo'lishiga zamin yaratadi. Amaliy tavsiyalar tomoshabin nima qilish kerak? Aziz do'stlar, yuqorida aytilganlardan xavotirga tushib, qo'l qovushtirib o'tirish yechim emas. Aksincha, biz vaziyatni to'g'ri baholab, aniq va amaliy qadamlar qo'yishimiz kerak. Quyida men sizga o'z salomatligingizni himoya qilish va tibbiy xizmatlardan to'liq foydalanish uchun bir qator muhim tavsiyalar beraman. Bu tavsiyalar nafaqat keksa yoshdagi, balki barcha yoshdagi fuqarolar uchun ham dolzarbdir. Asl birinchi va eng muhim qadam yashash joyingizdagi oilaviy poliklinikaga rasmiy ro'yxatdan o'tish va doimiy oilaviy shifokoringizga ega bo'lish. Mana nima qilish kerak? Pasportingiz bilan yashash joyingizdagi poliklinikaning ro'yxatxonasiga boring. Ro'yxatdan o'tish uchun ariza yozing. Sizni oilaviy shifokorga biriktirishlarini so'rang. Agar sizda tanish oilaviy shifokor bo'lmasa, sizga avtomatik ravishda biriktirishadi. Uning ism sharifi va qabul kunlarini yozib oling. Asli nima uchun muhim? Bu sizning birlamchi tibbiy yordamga kirish eshigingiz. Sizning tibbiy kartangiz shu yerda yuritiladi. Kasalliklar tarixi, tahlil natijalari, shifokor xulosalari bir joyda jamlanadi. Shifokoringiz sizning kasalliklaringizni, individual xususiyatlaringizni bilgan holda to'g'ri tavsiyalar bera oladi va zarur bo'lsa mutaxassislarga yo'llanma beradi. Bu keyinchalik byurokratik to'siqlarni minimallashtirishga yordam beradi. 2. Muntazam profilaktik ko'riklardan o'ting. Nima qilish kerak? Har yili kamida bir marta, hatto o'zingizni sog'lom his qilsangiz ham oilaviy shifokoringiz qabuliga boring. Qon bosimingizni o'lchang. Shakar miqdorini tekshirtiring. Kerakli tahlillarni topshiring. Keksa yoshdagi ayollar har yili ginekolog ko'rigidan, erkaklar esa urolog ko'rigidan o'tishlari tavsiya etiladi. Asli nima uchun muhim? Ko'pgina kasalliklar, ayniqsa keksa yoshda boshida hech qanday belgi bermasdan rivojlanishi mumkin. Profilaktik ko'riklar orqali ularni ertaroq aniqlash va osonroq davolash mumkin. Masalan, gipertoniya, yuqori qon bosimi yoki diabet ko'pincha dastlabki bosqichlarda alomatlarsiz kechadi. Ularni o'z vaqtida aniqlash og'ir asoratlarning oldini oladi. 30. O'z huquqlaringizni biling va ularni talab qiling. Nima qilish kerak? O'zbekiston Respublikasi fuqarolar sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi qonunini va Sog'liqni saqlash vazirligining fuqarolar uchun mo'ljallangan rasmiy ma'lumotlarni o'rganing. Siz tibbiy xizmatlardan to'liq ma'lumot olish, shifokorni tanlash, davolanishdan voz kechish, shifokor xatosiga shikoyat qilish kabi huquqlarga egasiz. Asli nima uchun muhim? Bilimsizlik ko'pincha qiyinchiliklarga olib keladi. Agar siz o'z huquqlaringizni bilsangiz, shifoxona xodimlari sizga nisbatan noto'g'ri munosabatda bo'la olmaydi. Agar biror shifokor yoshingiz o'tgan degan bahona bilan yordam berishdan bosh tortsa, siz qonunni bilgan holda o'zingizni himoya qila olasiz. 4. Barcha tibbiy hujjatlarni tartibli saqlang. Nima qilish kerak? Shifokor xulosalari, tahlil natijalari, rentgen yoki MRT tasvirlari, retseptlar. Kasalxonadan chiqarish varaqalari hammasini alohida papkada saqlang. Ularni sanasi bilan tartiblab qo'ying. Hatto kichik yorliqlarni ham tashlab yubormang. Asas nima uchun muhim? Bu sizning kasallik tarixingizni to'liq ko'rsatib beradi. Yangi shifokorga murojaat qilganingizda u avvalgi davolash usullarini, kasallikning dinamikasini tezda tushunib yetadi. Bu noto'g'ri tashxis qo'yish xavfini kamaytiradi va davolanish samaradorligini oshiradi. Shuningdek, shikoyat qilmoqchi bo'lsangiz, bu hujjatlar asos bo'lib xizmat qiladi. 5. Tirishqoq va muloyim bo'ling, ammo talabchanlikni unutmang. Nima qilish kerak? Agar shifokor qabuliga yozilishda yoki yo'llanma olishda muammoga duch kelsangiz, darhol asabiylashmang. Muloyimlik bilan, ammo qat'iy ravishda o'z muammongizni tushuntiring va yechimini talab qiling.
Agar ro'yxatxona xodimlari yordam bera olmasa, poliklinika bosh shifokoriga murojaat qiling. Astish nima uchun muhim? Ko'pincha muammolar oddiy tushunmovchiliklar yoki shifoxona xodimlarining bandligi tufayli yuzaga keladi. Muloyim, ammo qat'iy yondashuv ko'pincha ijobiy natija beradi. Agar shunga qaramay rad javobini olsangiz, yuqoriroq idoralarga murojaat qilishdan tortinmang. 6. Rasmiy shikoyat qilish tartibini biling va undan foydalaning. Nima qilish kerak? Agar sizga tibbiy yordam ko'rsatishdan asossiz ravishda bosh tortishsa yoki yoshingizga qarab kamsitsa, quyidagi idoralarga murojaat qiling. Birinchi navbatda tibbiyot muassasasining, poliklinika yoki kasalxonaning bosh shifokoriga shikoyatni yozma ravishda 2 nusxada tayyorlab, birini ro'yxatxonaga topshiring va ikkinchi nusxaga ro'yxatga olganlik belgisi, shtamp va imzo qo'ydirib oling. Agar bu yordam bermasa, Ask viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga murojaat qiling. Ularning ishonch telefon raqamlari yoki rasmiy veb saytlari orqali murojaat qilish mumkin. Eng oxirgi chora sifatida O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligiga uning ishonch telefonlari orqali masalan 1003 raqami yoki rasmiy saytiga yozma murojaat qiling. Hukumatning virtual qabulxonalari ham bor. Nima uchun muhim? Har bir shikoyat tekshiriladi. Bu tibbiyot xodimlarining mas'uliyatini oshiradi va qonunbuzarliklarning oldini oladi. Sizning murojaatingiz balki boshqa fuqarolar uchun ham yaxshi namuna bo'ladi. 7. Oilangiz a'zolarini jalb qiling. Nima qilish kerak? Agar siz keksa yoshda bo'lsangiz va yuqoridagi qadamlarni bajarishda qiynalsangiz, farzandlaringizdan, nabiralaringizdan yoki boshqa yaqinlaringizdan yordam so'rang. Ular sizga poliklinikaga borishda, hujjatlarni yig'ishda, shifokor qabuliga yozilishda yordam bera oladi. Nima uchun muhim? Birgalikda muammolarni hal qilish har doim osonroq. Yosh avlod vakillari ko'pincha zamonaviy texnologiyalar va byurokratik jarayonlarni yaxshiroq tushunishadi. Raqamli savodxonlikni oshiring. Imkon bo'lsa. Agar imkoni bo'lsa, elektron hukumat portallari MyKKKBuz. Tibbiyot muassasalarining veb saytlari yoki mobil ilovalari orqali shifokor qabuliga yozilishni o'rganing. Nima uchun muhim? Bu sizga navbatda turishni tejaydi, vaqtni tejaydi va yanada qulay tarzda xizmatlardan foydalanish imkoniyatini beradi. Xulosa va yakuniy chaqiriq, demak aziz do'stlar, 6 yoshdan keyin davolashdan voz kechishadi. Maxfiy buyruq bor degan mish-mishlar asossiz ekanligini bildik. Rasmiy ravishda hech qanday qonun yoki buyruq fuqarolarga yoshiga qarab tibbiy xizmat ko'rsatishni cheklamaydi. Ammo tizimdagi ba'zi cheklovlar, bürokratik jarayonlar va resurslarning yetishmasligi sababli yuzaga keladigan tushunmovchiliklar odamlarda shunday xavotirlarni keltirib chiqarmoqda. Bizning asosiy vazifamiz vaziyatni to'g'ri baholash, o'z huquqlarimizni bilish va ularni himoya qilish uchun faol harakat qilish. Profilaktik ko'riklar, oilaviy shifokor bilan doimiy aloqa. Barcha hujjatlarni tartibli saqlash va zarur bo'lganda yuqori turuvchi tashkilotlarga murojaat qilish. Bularning barchasi sizning salomatligingizni himoya qilish uchun muhim qadamlardir. Unutmang, tibbiyot bu insonning eng asosiy huquqlaridan biri va biz bu huquqimiz uchun kurashishimiz, uni himoya qilishimiz kerak. Bugungi videoda men sizga ushbu dolzarb mavzu bo'yicha batafsil ma'lumot berishga harakat qildim. Sizning fikrlaringiz biz uchun juda muhim. Iltimos, ushbu video ostidagi izohlarda o'z tajribangiz, fikrlaringiz va savollaringizni yozib qoldiring. Bu boshqa tomoshabinlar uchun ham foydali bo'ladi. Agar videomiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu bizga kelajakda yana shunday foydali va muhim mavzularda videolar tayyorlashga yordam beradi. Sog' bo'ling va salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha